Xabaringiz bor, 15 iyundan maktablarda bolalarni 1 sinfga qabul qilish jarayonlari boshlab yuborilgan. Qayd etish lozim, yangi o'quv yilida yangi tartib joriy etilgan. Ammo bu bilan barcha ham tanish emas. Shu sababli ota-onalarda turli xil savollar tug'ilyapti. Ular ba'zi muammolarga ham duch kelishyapti. Biz mazkur yilgi qabul jarayonlari haqida batafsil bilib olish maqsadida Xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari Laylo Rustamova bilan bog'landik. Bu yil o'zi 2 turda bizni qabul qilamiz. Bolalarni bu onlayn shaklda Toshkent shahrida, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarining markazlarida elektron shaklda qabul jarayoni amalga oshirilyapti. Bunda ota-onaga 3 maktab tanlash imkoniyati berilgan. Ota-ona birinchi o'zining mikrohududidagi maktab chiqib keladi, uni tanlaydi va qo'shimcha o'ziga qulay bo'lgan boshqa 2 maktab tanlaydi. Masalan, o'zining mikrohududidagi maktabda o'qishni xohlamasa, qolgan 2 hududida qabul jarayonida keyin bo'sh o'rin qolsa, kvota qolsa, unda ota-ona bolasini o'sha qo'shimcha boshqa 2 tanlagan maktabidan bittasiga berish imkoniyati bor. Mikrohududidagi maktabni emas, boshqa maktabni tanlagan bo'lsa ota-ona, uni javobi 1-avgustdan 15-avgustgacha o'sha maktabda kvota borligi haqida ota-onaga xabar keladi va ota-ona o'sha 1-15-avgustgacha farzandini hujjatlarini o'sha maktabga topshirishi mumkin bo'ladi. Aytaylik, aholi yashaydigan mikrohududda rus tilidagi maktablar umuman yo'q, ammo 1-sinfga chiqadigan bola mazkur tilda so'zlashadi. Xo'sh, bunday vaziyatda nima qilish kerak? Bunda qanaqa bo'ladi? Masalan, ota-ona kiradi, arizada o'qish tilini rus tili deb tanlaydi. Moderatorlar uni ko'rib chiqadi. Agar o'sha ota-onani hududida rus maktab bo'lmasa, to'g'ri mikrohududi rus maktabga tegishli bo'lmasa, bola o'sha rus tilini tanlangani uchun o'sha ota-onaga atrofidagi boshqa rus maktabi borligi yoki boshqa rus sinfi borligi to'g'risida ma'lumot yuboriladi. Shuningdek, Laylo Rustamova bizga bolalar nima uchun 6 yoshdan maktabga qabul qilinmasligi haqida ham ma'lumotlar berdi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritilgan. Yangi tahrirdagi qonunning 9-moddasida umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarining 1-sinfiga bolalar ular 7 yoshga to'lgan yilda qabul qilinadi deb belgilab qo'yildi. Va shu sababli bolalar 7 yoshga to'ladigan yilda qabul qilinadi. Ya'ni masalan, bu yil 2014-yilni 1-yanvardan 31-dekabrgacha tug'ilgan bolalar 1-sinfga qabul qilinadi. Ko'p ota-onalarimizdan yo jurnalistlardan bir anaqa shikoyatlar kelib tushadi. Nimaga sinfda bola soni ko'p? 35 ta emas, 40 taga yetib boryapti, 40 tadan oshib ketmoqda. Mana mana shunaqa holatlar bo'lgani uchun ham 6 yoshdan bolasini bergani uchun ham ko'p hollarda mana shunday holatlar yuzaga keladi. Bundan tashqari, bolaga o'zi psixologik jihatdan ham 7 yoshdan maktabga chiqishi bu tavsiya qilingan psixologlar tomonidan. Bola 1 yilga bo'lsa ham bolalik baxtini ko'proq his qilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, maktablarda 1-sinfga qabul jarayonlari 15-avgustga qadar davom etadi. Onlayn shaklda ariza topshiruvchilar may.maktab.uz portaliga murojaat qilishlari mumkin.